Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, bizlarni videolarimizni kuzatib boruvchilar. Mana bugun 9 mart 2025-yil Uzun tumani rayon markaziga 500 kilo biogumusni olib borib beryapmiz. Доставка xizmati mutlaqo bepul. 1800 so'mdan, высший сорт, 0,5 размер da elangan, sifati a'lo darajada, 10 kilo oshig'i bilan, 10 kilosiga rozimiz, olib borib beryapmiz. Kimga biogumus kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar: 97 244 44 06. Manzil: Uzun tumani, Yangi Ro'zg'or mahallasi. Sog' omon bo'lasizlar. Biogumuslarda ko'rinishi juda a'lo darajada. Biogumus sifatiga adashmanglar. Kunlaring xayrli va barakotli o'tsin.